Assalomu aka, подписка колеса chiziniki. Mana bozorga keldim, dag'dag'i. Moyi qancha bo'ldi moyi? 27 kami bor deyapsiz aka. 27 ta kami bor. O yoshi necha yoshi? Yoshlar 1,5 yashar. Men nimani bir soat borini qo'shdim. 500 olaylik bering. Urmay 20. O puli qancha moyi? Mana shu ikkovi juft. 32 dan kami bor. 32 kami bor a? 32 dan, ha, Yoshi necha yoshi? Ya bular oylik bular. Oliy. Ha, 8 oy bor, 8 oy. Yili necha yili? Yashar bo'lmadi dedim o. Yili. Yili. Umon yili. Mol deydi. Ha. Ha. Probegini ayting. Yili deyapman, Nechinchi yili. yil tug'ilgandimi? Ha. Probegini ayting demadingiz yaxshi. O'tgan yil Marapan deb ko'rasizmi? Ha? O'tgan yil tug'ilgan. 30 yilga tug'ayapti moyi mana. 25 yil tug'ilgan. 25 kuni tug'ayapti. 8 oylik bo'ldi. Mana moyi. Bu moyi yili ne? Bu moyi puli qancha? Endi bu aka moyi qanchaga sotilibdi aka? Moyi. 30 milliondan kami bor deb aytaverasiz. 30 million ya kami bor. 30 million. Mana. Chiroyli moyi bor. 30 million ya kami bor. Mana. Mana 30 million kami bor. Mana bu qo'y. Qancha sotilyapti aka? 41 million qilyapman. 40 million. 40 million. Ona 14 million. Va yili qancha yili? O moy. 6 oylik. 6 yil. Mana. Va aka, o qancha sotilyapti moyi? 28 million berdi. 28 ming mana.